kechagi bo'lgan voqeaga, ommaviy axborot vositalari uchun nimaga ma'lumotlar o'z vaqtida yoki bo'lmasam har xil berildi degan savolga, bu yerda favqulodda holat yuz berdi. O'sha yo'qolib qolgan odamlarni qidiruv qutqaruv ishlari ketmoqda va bizani jurnalist va blogerlarimizni faqat bitta masala qiziqtiryaptiki, nechta odam halok bo'ldi. Kimni ko'ngliga sig'adi o'sha paytda? Shosh kerak emas, savlig'ish kerak emas. Bu yerda informatsiyani tez berish uchun emas. Bu yerda eng asosiy masala o'sha qidiruv qutqaruv ishlarini sifatli tashkil qilish, bu bosh masala edi. To'g'ri, ozgina kamchiliklar ham bo'ldi. O'sha Sog'liqni saqlash vazirligi misol uchun o'zini ma'lumotida halok bo'lganlar haqida informatsiya hali yo'q deyishni o'rniga halok bo'lganlar hali yo'q degan ma'lumotni berdi. Endi bu ham jarayon, bu matbuot xizmatlari, matbuot kotiblari endi yangi tayinlangan odamlar bular bunaqa holatni birinchi marta boshdan kechiryapti. Va bu narsaga bu tomondan tanqidiy qarash kerak emas deb o'ylayman va iltimos qilardim jurnalistlarimizdan, blogerlarimizdan sal ozgina tushunib vaziyatga baho berish kerak.